Moskva hamda Moskovskiy oblastida ish qidirib yurgan jigarlar, sizlarga ishni zo'rin topib qo'ydim. Oyligi 1,5 ming dollargacha. Ish bezabyomga. Ishimizga Moskva hamda Moskovskiy oblastida yurgan akalarimiz 50 yoshgacha hammani qabul qiladi. Videoni musofirda ish qidirib yurgan odamlarga, yaqinlaringizga, birodarlarga tezda yuborib qo'yamiz. Joylar soni cheklangan. Demak, ish bor. Moskovskiy oblast город Domodedovoda, ya'niki oblast territoriyasida farqi yo'q patentda. Moskva ili oblast. 18 yoshdan 50 yoshgacha bo'lgan erkaklarga birinchi vakansiya. Videoni oxirigacha ko'ringlar, ikkinchi, uchinchi vakansiyalarimiz ham bor. Demak, birinchi vakansiyaga faqat erkaklar 50 yoshgacha. Smenalik bezabyom 4000 rubldan kuniga. Ya'ni 8 dan 8 gacha ish, 12 soat ish, 11 soat ish vaqti, 1 soat obed, har 2 soatda perikur bor. Bu yerda ish qayerda deydigan bo'lsa, Leroy Merlin degan как строительный magazinni o'sha joyda komplet olishib kerak. U yerda siz qo'lda ish bajarmaysiz. Birinchi ruhlikda bir hafta, keyin elektron ruhlikda ishni amalga oshirasizlar. Ya'ni ruchnoy ish bo'lmaydi. Muammosi yo'q. Ish o'rgatiladi. Glani esa Moskva yoki oblast patent bo'lishi shart. Rus tilida o'z bizda xabaringiz bo'lsa, bu juda ham yaxshi. Smenalik aytib o'tgandek. Xo'p, kompaniya tomonidan bepul beriladi yotoq joy, registratsiya, borib kelish, forma mutlaqo kompaniya hisobidan bepul beriladi. Trudodagor uydimlarni albatta topshirib beriladi. Undan tashqari, chiqqan kuningizga ishi kunlik, oylik yozilib boraveradi. Oyligingizning расчетnoyi 1 oyda 2 marta, ya'ni har 15 kunda oylik. Ish grafiki 6 ga 1, 7 ga 0 xohlagan grafikda ishlashingiz mumkin va pastdagi raqamlarga srochni aloqaga chiqishingiz mumkin. Endi Zuhriddin faqat Domodedovoda ham ishlaydigan bo'lsalar, yo'q, yana ish bor. Moskva dokumenti bor va Moskvada yashaydigan akalarimiz, opalarimiz uchun Yandex.Lavka skalat emas, bu yer sborka ishi, ya'ni katta baza. Ya'ni bilasizlar, Yandex.Lavka bu dastavka xizmati. Shu dastavkachilarga sizlar tovarlarni yig'ib berasizlar. 6-1 grafiki 9 dan 9 gacha ish. 5500 gacha kuniga topishingiz mumkin. Bu ob'yomga ishlanadi. Bu Moskva territoriyasi bo'yicha. Bu yerga erkak, ayol hammani ishga qabul qilinaveradi. Farqi yo'q. Erkak, ayol Moskva, Moskovskiy oblastida ish qidirib yuribsan, bemalol telefon qilaveringlar, hammaga ish topiladi. Xo'p, yana bitta vakansiyamiz bor, 3-vakansiyamiz. Xo'p, komplet olish kerak issiq skalatga. Bu skalat холодильник.ru. Ya'ni bu Moskovskiy oblasti город Ramenskda joylashgan. Bu yerda ham bezabyom smenasi 3900 rubldan. Erkak, ayol hammani ishga qabul qiladi. Yotoq, registratsiya, borib kelish, forma hammasi sekin, oyligi 1 oyda 2 marta. Xullas, ko'ryapsizlar. 1 emas, 2 emas, 3 ta katta ob'yomli skalat. Xohlagan odam ob'yomli ishlasin, ob'yomli skalatga borib, xohlagan odam bezabyom. Oyligi minimum 1000 dollargacha. Yana kimga qanaqa qo'shimcha ma'lumotlar kerak bo'lgan bo'lsa, pastda raqamda turibdi va kommentariyada Telegram kanalimiz ulangan. Bemalol o'sha joyda o'tib ko'rishingiz mumkin. Videoni tarqatib qo'yinglar.